Ha. Ha. Assalomu alaykum janob mer. Alaykum assalom. Buyoqqa tez, senga zo'r syurprizim bor. Hop, hop. Mer qanaqa syurpriz bor ekan menga? Birinchi marta aytgancha salom bola, sizlar bilan har doim Dogs. Bugungi videomizga xush kelibsizlar. Qani bo'lmasa boshlaylik. Hozir mer oldiga kiramiz. Assalomu alaykum janob mer. Alaykum assalom, Kevox. Bular kimlar? Bu короче, senga aytdim-ku, uylantiraman deb. Mana shu ikkalasini bittasini tanla. Qaysini tanlasam ekan? Aniqmi? Ha, ha, aniq. Unda pushtisini tanlayman. Oq kiyimligini. Bo'pti, bo'pti, xo'p. Rahmat. Sog' bo'l. Yes, mana uylanar ekanman. Yes, ure. Voh, buncha baxtiyorman. Janob mer, janob mer, rahmat. Xo'p, unda tayyorgarligimni ko'raman. Xo'p, eshikni yopib oldik. Endi tepaga chiqib sandig'imdan nima bo'pti? Ha, endi hop, nima unutib oldim. Ha, bo'ldi. Yo'q, kirkaman. Ha, ha, bo'ldi. Kirkani bosib yubordim bilmasdan. Endi borib polizimizni yig'ishtirib kelamiz. Nima bo'pti? Men hayajonlanib ketyapman. Hayajonlanma, Oks, hayajonlanma. Tez polizimizni tozalab olamiz. Va qaytib ekib qo'yamiz. Ketdi, boshlaymiz. Sal Minecraft qo'tibdi-yu, mayli. Men uylanyapman. Hayajonlanib ketyapman. Uylanayotgan Minecraft qo'tmay uylanyapman. Qo'yish kerak joyiga. Qaytarib. Hop. Janob merga rahmat. Janob mer, bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga от души rahmat. Hop, endi sabzilarni yig'ishtirib olamiz. Yaxshi, tez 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 tez. Tez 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 tez. Yig'ishtirib olamiz. Bolalar, mana olganimizda bitta like, bitta obuna, ikkinchi qism chiqishi uchun men aytgan hamma narsani qilishingiz kerak. Minecraft yomon qo'tyapti. Ishla. Qo'tyapti yomon ham. Mayli, nima deymiz? Men uylanyapman, uylanyapman, uylanyapman. Tez kartochkani yig'ishtirib oling. Hop. Tez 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 bo'lishim kerak. Oks, oks. Oks, tez tez bo'lish kerak. Davay, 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 davay. Yomon qo'tyapti. Yomon qo'tyapti. Oks bo'l, tez tez oks. Hop, qoch, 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 qoch. Bo'laqa, bo'laqa, davay oks. Hop. Hozir endi hammaga aytib chiqish kerak. Voy, Minecraft yomon qo'tyapti, yomon qo'tyapti. Davay, davay. Qana, nega men urushib qoldimmi? Shunaqa inson o'tganmi, oks? Bo'l, bo'l, bo'l. Davay, davay, bo'lishim kerak. Minecraft bug bo'lib turgan. Bug bo'lishini qarang. Bola shu payt sizlar like bosib turinglar. Obuna bo'lib turinglar. Davay, davay, davay bolalar, davay. Obuna bo'lamiz. Kirib olamiz uyimizga. Xo'p, hozir ha, janob mer. O'chirib qo'ydilar-yu. Bo'pti, pasimizni qo'yaylik. Kim qo'yapti? Ha, janob mer. Qalaysan, o? Ikkinchi marta. Yo'q, qalaysan deysiz. Tez kel, короче. Ha. Botir, tez tez kel. Endi bolalar hozir hammaga aytib chiqamiz. Janob mer aytgan edi, hozir hammaga aytib chiqish kerak. Uyimiz ochiq qoldi, endi ketdi. Eshikni yopib olamiz. Bola sizlar like bosib turinglar. Biz videolarni chiqarib yuboramiz. Ana bo'lmasa ketdi, sal bak bo'lyapti, qotyapti. Voy voy, yomon qotyapti bolalar, uzr. Hop, endi ketdi sekin. Hozir kredit olamiz. To'yga xarajatga. Bola xarajatga ham ko'p pul ketadi, bilasizlar. Ochil endi tez-tez. Assalomu alaykum, brat. Alaykum, alaykum. Qalaysan? Nega kelding? Nimaga kelaman? Kredit olish kelaman. Ol endi. Tusak oldim, brat. Hop, hop, olur, olur. Hop, rahmat, sog' bo'ling. Ishini yopib qo'yamiz va ketdi endi. Mer oldiga kirib chiqamiz. Ha, janob mer. Bir soat bo'ldi, chaqirganimga. Ha, aniq soliqlarni qo'yib qo'yapman. Xo'p, xo'p, xarajatlarni ham qo'yib qo'y. Qo'yib qo'ydim, qo'yib qo'ydim. Bo'ldi, hozir qo'yib qo'yaman. Bo'pti. Tez-tez qo'yib olamiz va o'tdi janob er. Ha, ketdim. Bo'pti, bo'pti, yaxshi bor. Ha. Ketdi, endi to'yga yetib kelamiz. Assalomu alaykum, Murad. Alaykum assalom. Nima unaqa xursandsan? To'yim bo'lyapti, o'tarsiz? Hop, hop, o'taman, o'taman. Mana brat ketib kelaylik. Assalomu alaykum, Murad. Va alaykum assalom. Oks. To'yga yetgan keluvdim. To'yga o'tarsiz? Hop, hop, o'taman, o'taman. Ketdi bilan ham yetdik. Endi bu meni uyim bechara. Brat, to'yga o'tarsiz? Hop, hop, o'taman, o'taman. Qanaqa to'y? Xursandman. Hop, hop, men ham xursandman. Sog' bo'ling. Sog' bo'l. Hop, hammani etdik, menimcha. Endi taniydigan etdik hammani, ya'ni ovqatchilarni keyin aytib yuboraman. To'g'ri, kafeda ishlaydiganlar. Hozir doktor bilan aytib yuboramiz. Assalomu alaykum, brat. Alaykum assalom, keyin. Короче, sizni to'yga yetgan keldim. Yaxshi qoling. To'yga o'tarsiz? Sani to'yingami? Ha, ha, men to'yimga kim to'yi bo'lardi? Bo'pti, brat, sog' bo'ling. Hop, endi biroz muzg'olmasam charchab ketdim. Hop, endi uyga boramiz. Pastimizni olamiz. To'y harakatlari u yog'i.